Assalomu alaykum qizlar, yaxshimisizlar, tuzumsizlar? Bugun mana bunaqa koynaylar naliçi bo'ladi. Buni plus ro'moli ham bor qizlar. Bular seriyada 4 ta bo'ladi. Mana ham orqasida qolganlari bor. Mana mana bu ro'moli qizlar. Hijob ro'moli bilan o'zi qimmat opa bular. Zo'r, ну, не попросту. Keyin, ha mana ro'moli qizlar buni. Ro'mol ham katta, ya'ni kichkina emas. Orqasini yozsangizmi? Ey, orqasi ham mana bunaqa keng, juda ham chiroyli. Seriyada 4 ta bo'ladi. Tamam, hajo o'birini shay yapalim. Ikkiga mana bunaqa tunika bor qizlar. Bu O'zbekistonda nalichida bo'ladi. Bu qalin material. 3 ipli. 3 ipli. Anaqa bu. Туника. Бу мафропада в наличии болады. Нарги койнеймза, Америкада в наличии болады. Аллах кем он отболел, зеленых тоят, поляшку, ледокош нас писал.